Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar va talabalar. Bugungi dars mashg'ulotlarimizni avtomobillar kafedrasi katta o'qituvchisi Toboy Bahrom Havolovich olib boradi. Fan nomimiz avtomobillarni qurish va rekonstruksiya qilish texnologiya fanlaridan onlayn dars mashg'ulotlarimizni boshlaymiz. Demak, bugungi mavzumiz asfaltbeton va sementbeton qoplamalarini qurish. Bu mavzu bo'yicha biz 5 ta reja qilib oldik. Asfaltbeton qoplamalarining turlari va ishlatish sohalari, ularga qo'yiladigan talablar, bu birinchisi. İkincisi, asfaltbeton qoplamalar yo'l to'shamalar konstruksiyalari. Uchinchi, issiq va sovuq asfaltbeton arachmalaridan qoplamalar qurilishi. To'rtinchi, qoplama ustki yuzasiga ishlov berish texnologiyasida himoya va yemirish qatlamlarini qurish va oxirgi 5-chi, sementbeton qoplamalar yo'l to'shamalar konstruksiyalari. Yaxlı sementbeton qoplamalarni qurish texnologik jarayonlari. Ko'ndalang va bo'ylama chaqlar. Yig'ma sementbeton qoplamalarni qurish texnologik jarayonlari. Mana shu mavzu reja asosida bugungi dars mashg'ulotlarimizni boshlaymiz. Demak, eng avvalo biz asfaltlarning turlarini bilib olishimiz kerak. Shuning uchun GOS 91-28-2013 aerodromlar va avtomobillar uchun asfaltbeton, polimer asfaltbeton, aerodromlar va asfaltbeton yo'llar uchun qorishmalar texnik shartlari bo'yicha ikki turga bo'linadi. Ya'ni issiq asfalt va sovuq asfalt. Issiq asfaltlar yotqich temperaturasi 110 gradusdan kam bo'lmagan qovushqoq yo'l-bog' bitumlardan tayyorlangan qorishmalar kiradi. Sovuq asfaltlarga esa yotqizish temperaturasi 5 gradusdan kam bo'lmagan suyuq yo'l-bog' bitumlardan tayyorlangan qorishmalar kiradi. Ikkalasining ham tarkibida chaqtosh, qum, mineral kukun, bitumdan iborat. Issiq asfaltbetonlar bu turdagi asfaltbeton asosan qalinligi 5-6 sm bo'lgan bir qatlamli va qalinligi 8-10 sm bo'lgan ikki qatlamli qoplamalar uchun ishlatiladi. Qoplamalar uchun bir qatlamli qoplamalar uchun zich holdagi mayda zararli va qum asfaltbetonlardan foydalanish mumkin. Issiq asfaltbetonlarni har xil qoplamalarda ishlatish mumkin, chunki ular har xil iqlim sharoitida va transport harakatining har qanday jadalligida ham ishlay oladi. Bular shahar yo'llarini asfaltlash hamda harorat o'rtacha bo'lgan sharoitda ish olib borish uchun yaxshi imkoniyat tug'diradi. GOS 91-28-2013 texnik shartlar bo'yicha issiq asfaltbetonlar va sovuq asfaltbetonlarga bo'linadi deb aytib o'tdik. Endi issiq asfaltbeton qorishmalari nima? Madan materiallarining chaqilgan tosh, shag'al, qum, madan kukun va madan kukunsiz bilan bitum bilan muayyan nisbatlarda maqbul tanlangan hamda issiq holda aralashtirilgan qorishmalar demak asfaltbeton qorishmalari deb ataladi. Polimer asfaltbeton qorishmalari deb madan materiallarining chaqilgan tosh yoki shag'al va qumning madan kukuni bilan polimer bitum bilan muayyan nisbatlarda maqbul tanlangan hamda issiq holda aralashtirilgan qorishmalarga aytiladi. Asfaltbeton va polimer asfaltbeton zichlangan asfaltbeton va polimer asfaltbeton qorishmalariga aytiladi. Ya'ni obyektga olib borib asfaltbeton katoklar bilan zichlangandan keyin demak asfaltbeton va polimer asfaltbetonga aylanadi. Tarkibida chaqtoshning eng katta o'lchamlariga quyidagilar turga bo'linadi. Demak, slaytimizda sariq asfaltbeton, ko'k rang esa polimer asfaltbeton bo'yicha. Demak, donalar o'lchami 40 mm bo'lgan yirik donadorli asfaltbetonlar, donalar o'lchami 20 mm mayda donadorli asfaltbetonlar va donalar o'lchamlari 10 mm bo'lgan qumli asfaltbetonlarga bo'linadi. Bu tarkibidagi chaqtoshning eng katta o'lchamlariga qarab. Polimer asfaltbetonlar esa donalar o'lchamlari 20 mm bo'lgan mayda donadorli polimer asfaltbetonlar va donalar o'lchami 10 mm bo'lgan qumli polimer asfaltbetonlarga bo'linadi. O'z navbatida GOS bo'yicha tarkibida chaqtosh miqdoriga qarab ham asfaltbeton va polimer asfaltbetonlar quyidagi turlarga bo'linadi. Demak, chaqtosh tarkibida chaqilgan tosh miqdori 50%dan 60%gacha bo'lsa A turdagi asfaltbeton, chaqilgan tosh miqdori 40%dan 50%gacha bo'lsa B turdagi asfaltbeton va tarkibida chaqtosh miqdori 30%dan 40%gacha bo'lsa V turdagi asfaltbetonlarga bo'linadi. Polimer asfaltbetonlar ham xuddi shuning o'zida turlarga bo'linadi. Sovuq asfaltbetonlar, demak, 2-5 toifaga kiruvchi yo'q qoplamalarda yemirilgan joylarni tekislashda ishlatiladi. Bu asfaltbetonlar nam haroratda sirg'anuvchan bo'lib, uning zichlanishi davri uzoq. Shuning uchun ko'p ishlatilmaydi. Sovuq asfaltbetonni ishlatish qulay, chunonchi uni
isitmasdan yatqızış, uzaq vaqt 3-5 ay saqlaş, uzaq masafaga alıp barış mümkün. Şunindek onu ağır katoklarsız ham zişləndirsə bolar. Bu asfalt betonun zavod hududunda tayyorlash oson. Sovuq asfalt betonun salbiy tomonlari ham bor. Jumladan asfalt beton qatlamining zişləndirishi uzaq davom etadi. Past darajada suvga chidamsiz bo'ladi. Issiq va sovuq asfalt beton qorishmalarini buyurtmachilar yetkazib berish temperaturasi jadval ko'rsatilgan. Jadvalga asosan qorishma turi issiq va sovuq, qorishma temperaturasi bitim ko'rsatishiga bog'liq holatda ignam botish chuqurligi 25 gradusda 0.1 mm chuqurlikka kirish bo'yicha, ya'ni ignam botish chuqurligi penetrometr asbobida aniqlanadi. Demak, bitum markalari berilgan va issiq asfalt beton temperaturasi berilgan. Demak, 40-60 gradus, bendi 40-60 markali bitum ishlasak, 150 gradusdan 160 gradusni isitamiz ekan, chiqaramiz ekan va hokazo. Sovuq asfalt beton shartli qovushqa teshligi 5 mm viskozometrda 60 gradusda 5 sekundda oqib tushadigan bitumlarda aniqlasa bo'ladi. Bu sovuq asfalt betonlar uchun ishlatiladigan bitumlar. Asfalt beton qoplamalarini quruq, toza va muzlamagan asosga yotqizadi. Qoplamaning asosi bilan yaxshi yopishish uchun asosni asfalt beton qorishma yotqizishdan oldin mexanik cho'tkalar, ko'chma kompressordan siqilgan havo yoki boshqa uskunalar bilan iflos changlardan tozalanadi. Namlangan asos 150-200 gradusgacha qizdirilgan qum holda isitgich bilan quritiladi. Zarur bo'lganda asfalt beton qorishma yotqizishdan 3-5 soat oldin asos yoki asfalt beton qoplamaning quyi qatlami yuzasiga bitumni ishlov beriladi. Qoplamaning ko'ndalang ulanishlar yo'lning o'qiga perpendikulyar bo'lishi shart. Ilgari yotqizgan yo'lakchaning cheti vertikal ip tortilib kesib olinadi va suyuq bitum yoki bitum emulsiyasi surtiladi. Qoplama chetini chopish yoki kesib olish ne zichlash tugagandan so'ng bajarish maqsadga muvofiqdir. Bu issiq A turdagi asfalt beton qorishmalar qo'llanilganda qo'l keladi. Issiq asfalt beton yotqizilganda ulanish yerlarini yaxshi birlashish uchun ilgari yotqizilgan qoplamaning chetini qizdirish kerak yoki oldin yotqizilgan qoplama ustiga yana 15-20 sm issiq qorishmalar qoplab yotqiziladi. Keyin yo'lkaning qoplamasini yotqizish oldidan u yig'ishtirib olinadi va yangi yotqizilgan asfalt betonning boyagi ulanish joylari bilinmay ketadi. Issiq asfalt beton qorishma qo'lda yotqizilganda uni qatnov qismi yuzasiga belkroklar bilan yoyiladi. Tekislagich bilan puxta tekislanadi. So'ng temir surgichlar bilan qo'shimcha tekislanib, zichlanadi. Ishlatilayotgan asboblar oldindan tayyorlab qo'yilgan isitgichlarda qizdirib olinadi. Asfalt beton qorishmalarining o'z yerlar tekis valyasi g'ildirakli, 2 o'qli, 2 valyasi g'ildirakli g'ildirakli og'irligi 6 tonnagacha yengil turdagi 2 o'qli 2 valyasi g'ildirakli va 3 o'qli 3 valyasi g'ildirakli og'irligi 8-18 tonnagacha og'ir turdagi o'zyurar pnevmoshinali katoklar og'irligi 15-16-30 tonna yoki titratuvchi 4 va 8 tonna katoklar bilan zichlash lozim. Bu katoklarni zichlash asfalt betonlarni zichlanganlik talab etilgan zichlanganlik koeffitsiyentiga olib keladi. Yuzaga ishlov berish usuli bilan o'tuvchi va takomillashgan turdagi qoplamalarning g'adir-budirini ta'minlangan holda yeyilish qatlamlarini qurish, o'tuvchi turdagi qoplamalar va bog'lovchi materiallar bilan ishlov berilmagan asoslarni va yuzalarni vaqtinchalik yaxshilash qatlamlari quriladi. Yuzaga ishlov berish o'zining vazifasi va ishlov beriladigan yuzaning holatiga ko'ra 1 martalik, 2 martalik yoki 3 martalik bo'ladi. 1 martalik yuzaga ishlov berishning asosiy ish tartibi bog'lovchi materiallarni quyish, tosh materiallarini sepish yoki tarqatish va zichlashdan iborat. 2 martalik va 3 martalik ishlov berishda esa 1 martalik qayta takrorlanadi. Yuzaga ishlov berish bilan yotqizilgan qatlam transport vositasi harakati natijasida shakllanadi. O'tuvchi qoplamaning yuzasiga ishlov berishda BND 130 ga 200 markali yoki BND 90 ga 130 markali neft bitumlari qo'llaniladi. 3-chi sinfda chaq tosh ishlatilsa, BND 200 ga 300 neft bitumlaridan foydalanish tavsiya etiladi. BND 130 ga 200 bitumni quyish davrida harorat 130 dan 150 gradusgacha bo'lishi lozim. Qoplamalar 1 yoki 2 harakat qator kengligida to'la beton yotqiziladi. Yo'llar qurilganda transport harakatini to'xtatishning iloji bo'lmagan sharoitda 2 yoki 3 qator harakatlanish yo'llarda beton yotqizishga qoplama qatnov qismining yarmida bajarishga ruxsat etiladi.
3 qatarlıq hərəkət və ondan köprə qaplamalarda beton qatar son cüftlərdə 7,5 metr, qatar sonlu taxlarda 7,5 və 3,75 metr genişlikdə yatqızıladı. Asas və qaplamalarga beton yatqız işlərini günün ən yuxarı xarat 30 qrasdan artgəndə, gün davamında hava xarat farkı 12 qrasdan artsa və havanın nisbi namlığı 50% kəm bolgəndə keçki və tüngü saatlarda bacarılışı lazım. Havanın turgun bolgan, sütkəl xaratı 5 qrasdan pas və sütkənin ən pas xaratı 0 qrasdan kəm bolgan vaxtı asas və qaplamalar beton yatqızış. Qımıqı 3.03.01.98 tələflərgə asasən bacarılardı. Betonlu toldurgichlarning eng katta o'lchami quyidagilardan oshmasligi lozim. 20 mm'dan qatlamlarni ulash uslubi bilan yotqizishni ikki qatlamni yuqori qatlamlar uchun, 40 mm'dan bir qatlamni va ikki qatlamni qoplamalarni pastki qatlam uchun, 70 mm bo'lganda esa asoslar uchun. Beton qorishmasini tayyorlash zavodda beton yotqizilgan joyga tashish vaqtini hisobga olgan holda talab qilingan hajmdagi havoni o'zlashtirishni ta'minlash lozim. Hava xarratı 20 gradsdan 30 gradsdan bo'lganda beton qorishmasini tashish vaqti 30 minutdan. Harorat 20 gradsdan past bo'lganda esa 60 minutdan oshmasligi kerak. Yig'ma qoplamali sement betonlar qurishda quyidagi ishlarni amalga oshirish zarur. Birinchi, plita qirralarini tozalash va moylash. Ikkinchi, asosning yuqori qatlamini pardozlash yoki asosning tekislovchi qatlamini qurish. Uchinchi, plitalarni o'rnatish yoki qayta o'rnatish. 4-chi zishlash va oxirgisi uloqlarni payvandlash va chaqlarni to'lg'izish. Yig'ma qoplamalarni qurish asosan bir bosqichda amalga oshiriladi. Bugungi mavzumiz mana shulardan iborat. Sizlar bu mavzuni mustahkamlab olish uchun quyidagi nazorat savollari 19 ta nazorat savoli berilgan. Shu nazorat savollari orqali sizlar o'zlaringiz bilimlaringizni mustahkamlab olishlaringiz mumkin. Shu bilan bugungi mavzumiz yakunlandi. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.